juda qiynalib ketdi. Endi hammadan ham sog'lig'ingiz boy degiz ekan. Xo'jayinim yaxshi bo'lib qolsalar bo'ldi. Kimga? Kimga boradi? Kimga boradi? Oy, bitta dorisi. Bitta shpreysi. Bitta kor qilish 100 mingmi? Davolasa bo'ladi-da lekin, ha? Ha? Bo'ladi. Davolasa bo'ladi, endi hamma yo'q pul bilan to'g'ridir. Alloh ko'rsatgan kunini ko'ramiz, qayin. Shukr qilib o'tiribdi-da, iloji yo'qligidan.